Bu salatni ko'rinishi ham, mazasi ham noodatiy. Hozir trendda turgan ushbu Rafaella salatini men ham tayyorlab ko'rmasam bo'lmasdi. Salatimizni faqat ko'rinishi emas, mazasi ham juda ham mazali chiqargan. Demak, salatimiz uchun tovuq filesini suvda qaynatib pishirib olamiz. Sovgach maydaroq qilib to'g'rab olamiz. Qaynatib olingan tuxumni ham maydaroq to'rtburchak shaklda to'g'rab chiqamiz. Suvda pishib olgan 2 dona kartoshkani qirg'ichdan chiqarib olamiz. Mozzarella sirlarimizni ham qirg'ichdan chiqarib olamiz. Hammasi juda ham yaxshi-ku, faqatgina shu qirg'ichimni shu kichkina tishga hech ham gubga o'tmaydi. Qozon qopqonlarim ham juda ham xira tortib ketibdi. Yaxshi ham bavi bor, ishimni oson qiladi. Hammasini bir idishga solib, bavidan solib ustidan qaynoq suv quysam, 15 daqiqada qirg'ich va qopqonlarim yaraqlab chiqadi. Bavini juda ham ko'plab do'konlarda, yana undan tashqari Uzun market, Havas, Kazinka do'konlaridan topishingiz mumkin. Ko'ngilni xotirjam qilib salatimizni ham bemalol tayyorlasak bo'ladi. Kartoshka, tovuq filesi, konservalangan jo'xori, tuxum, tuz, murch, mayonez solib salatimizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Qo'limizni biroz ho'llab olib, salatimizga shakl beramiz. Dumaloqlayotganingizda juda ham qattiq bosib oling. Shunda salatimiz yana ham nejniy bo'lib chiqadi. Tayyor kichkina koptokchalarimizni qirg'ichdan chiqarilgan mozzarella pishloqlariga belab olamiz. Salatimiz deyarli tayyor bo'ldi. Endi uni yana ham ishtahochar qilib dasturxonga tortamiz. Rukola va cheri pomidorlari bilan salatimiz ko'rinishi yana ham go'zallashadi. Bayram dasturxoningiz uchun albatta ushbu salatdan tayyorlab ko'ring. Salatimiz nafisligini qarang, oling siz ham yeb ko'ring.